Ben Sabirov Komiljon Qobilovich, Toshkent viloyati Ohangaron tumanidanmiz. Qizim mashhur fan jo'horlar olimpiadasida onlayn qatnashib 1-bosqich 1.5 million valchib yutib oldi. Mana hozir 2-bosqichga kelib turibmiz. Hozir imtihon jarayonlari ketyapti. Baholasi grantli harakat. Yaxshi, hamma sharoitlari zo'r ekan. 2-bosqich zo'r o'tyapti. Hamma sharoitlari yaxshi. Onlayn kuzatib turibmiz hammasini. Hammasi a'lo darajada.